Muhayyo qizim, bugun tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. Xudoyo umring uzoq bo'lsin, bolalaring omon, bag'rlaring butun bo'lsin. Bahram bilan qo'sha qarib baxtli bo'lgin. Yuzlarga kirib yurgin. Xudoyo tug'ilgan kuning bilan tabrikladik hammamiz. Aya, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Odamni baxtiga sog' bo'ling. Bizani baxtimizga, farzandlaringiz, nabiralaringiz baxtiga sog' bo'ling. Dunyo turguncha turing. Mani bolalarimni to'yini ko'rish nasib qilsin. Bu yosh, bunaqa yoshlarda yuztasini ko'ring. Shu kunlarda sizni ko'p ranjitdim. Xafa qildim. Hammasi uchun kechirim so'rayman. Mana hozir har kuni, hozir ham soat 11:30 kechasi. Siz uchun harakat qilyapman. Xudo xohlasa xursand bo'lasiz. Baxtimizga sog' bo'ling. Ota-onani yoshi qancha ulg'aysa, yoshiga yosh qo'shilsa, kichkina farzand emas, o'rtancha farzand emas, katta farzand siqilib, tinglanib, eng yomon kuniga tasavvur qila olmagan darajada tayyorlanib yurar ekan. Va adam bilan sizga qarasam, yo'qotayotgan narsalarni tushunaman. Menga mol dunyo kerak emas, uy joy hech narsa kerak emas. Baxtimizga sog' bo'lsanglar bo'ldi. Adam ham mendan xafa bo'lmasin. Siz ham xafa bo'lmang. Borim sizlarniki, qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Aytishadi, oyga 15 yorug', 15 qorong'u. Xudo xohlasa yaxshi kunlar bo'ladi. Tug'ilgan kuningiz bilan yana bir bor tabrik qilaman. Sizni hamma farzandingiz yaxshi ko'radi, yomon ko'radi deb o'ylamang. Sizga hammadan ham zo'r narsani, zo'ridan zo'rini ravo ko'radigan o'g'lingiz bilan. Baxtimga sog' bo'ling. Aya, assalomu alaykum. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Baxtimizga sog' bo'ling, omon bo'ling. Dadam bilan yana ko'p yillar birga yashab, rohatimizni ko'rib yuringlar. Yana nevaralar ko'p bo'lsin. Sizni yaxshi ko'ramiz, boringizga shukur. Assalomu alaykum, mehri daryo, qalbi nur, chiroyga boy ayam. Mana bugun man intizorlik bilan hayitdek kutadigan kunim, ya'ni sizni tug'ilgan kuningiz keldi. Allohim shunchalik yoshingizni sog'liqda barakali qilib bersin. Yaxshiyam man sizni qizingizman, yaxshiyam siz mani onamsiz. Hech qachon kasal bo'lmang. Bu yog'iga Xudo xohlasa dadam bilan qo'sha qarib, bizni duomizni qilib, qo'sha qarib yaxshi kunlarda yashashlikni, hech qachon yuzingizdan kulgi arimasligini tilab qolaman. Allohim bizga baraka bersin. Doim yonimizda shunaqa chiroyli bo'lib yuring. Yuzingizdagi kulgi hech ham arimasin. Bizni deb chekkanlaringizni, bizni deb qilgan duolaringizni, yaxshiliklaringizni Alloh ajrini ko'p qilib bersinki, dadam bilan jannatda sayr qilib yurganingizni oilam bilan ko'rishlik nasib qilsin. Sizni yaxshi ko'raman. Ayjonim, mehribonim, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Iloyim baxtimizga birinchi o'rinda har doim sog' salomat bo'lib yuring. Har doim shunaqangi go'zal, bundan ham go'zal bo'lib, ochilib sochilib yosharib, baxtli, baxtdan to'lib, hech qachon ko'zingizdan ko'z yoshlar oqmasdan yuring. Sizni rosayam ko'p, ko'p, to'la yaxshi ko'ramiz. Onajon, mana sizni to'la hammadan ham ko'p yaxshi ko'raman. Ayajon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Yuzlarga kiring. Baxtimizga doim sog' omon bo'ling. Doim biz bilan bo'ling, baxtli kunimizda ham, yaxshi kunimizda ham yonimizda bo'ling. Dadam bilan qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Onajon, sizni yaxshi ko'raman tug'ilgan kuningiz bilan. Sizni yaxshi ko'raman, onajon. Yaxshi. Ona, Jaki, Jaki, Hadi. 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 Assalomu alaykum. Sizni yaxshi Yaxshi ko'raman. I love you. Hadi. Muhayyo, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog'lar yaxshimi? Charchamang, mazalar yaxshimi? Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Yuzlarga kirib, yuzlashib, nevarangni rohatlarini ko'rib yurish nasib qilsin. Muhoy, seni shukrona kuning bilan tabriklayman. Yuzlarga kirib yurgan. Bu dunyoda eng yaxshi ayol, eng yaxshi ona, eng yaxshi buvijonsan. Senga omad, baxt, taxt tilayman. Chiroyli bo'lib yurgan. Mana shu gullarga o'xshab ochilib yurgan seni. Assalomu alaykum gruppadoshlar, qarindoshlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Muhoy, yaxshimisan? Mani eng aqlli, jonkuyar, iboli, Mehribon, mehribon singlim, tan joning sog' bo'lsin. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Yuzlarga kirib yur, bolalaring baxtiga omon bo'lgin, o'sha bolalaring orzu havasini ko'rib yurgin. Tan joning sog' bo'lsin, yuzlarga kirib yur, bizni baxtimizga omon bo'l, sog' bo'l. Eng aktiv, jonkuyar, mehribon, aqlli singlim, sani hammadan ham ko'ra yaxshi ko'raman, yaxshi ko'raman. Yuzlarga kirib yur, baxtimizga har doim sog' bo'l. Bahrom aka bilan qo'sha qarib yur. Xudo xohlasa, tug'ilgan kuniga boraman, yana boraman. Sani rosa Alloh uchun, o'zim uchun, bolalarim uchun sani rosa ham yaxshi ko'raman seni. Har doim, har doim sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Endi nima deyman, подарка ni, xudo xohlasa, ko'rishsak beraman. Tan joning sog' bo'lsin. Gruppadoshlar, hammalaringni yaxshi ko'raman, sog' bo'linglar. Muhoy, bugun mana sizni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning ummati bo'lgan kuningiz ekan. Shu muborak kun bilan sizni tabriklayman. Sizga uzoq umr, sihat, salomat tilayman. Bolalaringiz orzu havasini ko'ring, qo'shganingiz bilan baxtli, saodatli umr kechiring. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizga erishing. Mana shunday go'zal, chiroyli, latofatli bo'lib yurishlik umringiz oxirigacha nasib qilsin. Pazanda, go'zal, shijoatli, saranjom, sarishta qaynsinglim, umringiz uzoq bo'lsin. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Muhoy opcha, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Tan joning sog' bo'lsin, umring uzoq bo'lsin, nevaralaring ko'p bo'lsin, dardi g'aming yo'q bo'lsin. Shunaqa har doim chiroyli bo'lib, o'ynab kulib yuravergin. Bunaqa yoshlarda ko'pini ko'rgin, yuzga kirgin. Yuzga kirganingda ham hammamiz birgalashib, birga yurishlikni Allohim nasib qilsin. Tabriklayman. Muhayyo opajonim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlarda ko'pini ko'rib yuring. Bolalaringizni bizni baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lib, mana shunaqa chiroyli bo'lib yuring. Ilohim, Allohim sizga sog'liq, salomatlik, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, bolalaringizni bag'rida pochcham bilan baxtli, saodatli umr kechirishlikni nasib qilsin. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Allohimga ming ming bora shukronalik keltiraman sizdaqa opam borligidan. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Assalomu alaykum, ayajon. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Alloh bergan umrda ko'ring, pochcham bilan qo'sha qaring, nevaralaringiz baxtiga, bizni baxtimizga sog' omon bo'ling. Har doim mana shunday chiroyli bo'lib, go'zaldan go'zal bo'lib yurishingizni tilab qolaman. Ammajon, sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklayman. Hayotingiz doimo quvonch, baxt, xotirjamlikka to'la bo'lsin. Alloh sizga uzoq umr, fayzli va barokatli hayot nasib qilsin. Qalbingizdagi nimaki niyatlaringiz bo'lsa, barchasiga erishing. Sizni Alloh roziligi uchun yaxshi ko'ramiz. Mani shunday ammalar bilan siylagan Allohimga hamdlar bo'lsin. Mani xushchaqchaq, pazanda, qo'llari gul, позитивный ammajonim, bugungi shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Baxtimizga sog' salomat shunaqa go'zal bo'lib yuring. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, bolajon. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Ilohim, Allohim bergan umrda go'zal va chiroyli va maroqli o'tkazishingizni tilab qolaman. Nimaki orzu umidlaringiz bo'lsa, orzu umidlaringizga yetishib yuring. Farzandlaringiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz, kelinlaringiz baxtiga doim shunday go'zal va xushchaqchaq bo'lib yuring. Biz jigarlaringiz sizni yaxshi ko'ramiz. Yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Assalomu alaykum, Muhayyo. Bugungi shukrona kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doimo go'zal bo'lib, ochilib sochilib yuravering. Sizni Alloh roziligi uchun yaxshi ko'raman. Ikki dunyo saodatiga erishing. Yana qayta qayta umra, haj safarlariga borishlikni Alloh nasib qilsin. Sizni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum, Muhoy xola. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umr yoshingiz uzoq bo'lsin, bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Xo'jayiningiz bilan baxtli bo'ling. Opamni nomidan ham tabriklab qolaman. Assalomu alaykum, mani mehribon xolajonim. Tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, tan joningiz sog' bo'lsin. Hammamiz baxtimizga sog' bo'ling. Farzandlaringizni, nevaralaringizni rohatlarini, rohatlanib, pochchanglar bilan birga ko'rib yurishlik nasib qilsin. Ilohim, eng quvonchli, yaxshi kunlaringizda doim birga bo'lishlik nasib qilsin. Hammamizni baxtimizga sog' bo'ling. Mana shunaqa yosharib, chiroyli bo'lib, ko'zimizni quvnatib yuring har doim. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga sog' bo'ling. Mani go'zal, mehribon, pazanda ammajonim. Bugungi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ilohim bunaqa yoshlardan ko'pini ko'rib yurish nasib qilsin. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Farzandlaringizni rohatini pochcham bilan birgalikda ko'rib, suyunib yurish nasib qilsin. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum xolajonim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Alloh taolo umringizni keng, qalbingizni doim xotirjam qilsin. Har bir kuningiz baraka va quvonchlarga to'lsin. Yaratgandan eng katta tilagim sizni hoji ona bo'lish baxtiga muyassar etish. Pochcham bilan birga sog' salomat, mehr oqibatda uzoq va baxtli umr kechiring. Nevara qiz va o'g'illaringizning rohatini ko'rib, ularni baxt va kamolini ko'rish nasib etsin. Alloh barcha ezgu niyatlaringizni ijobat qilsin. Yuzingizdan tabassum, qalbingizdan esa xotirjamlik hech qachon arimasin. Sizni juda yaxshi ko'raman xolajonim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum xola, yaxshimisiz? Charchamadingizmi? Bugun tug'ilgan kuningiz ekan, tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtingizga sog' bo'ling. Nimaiki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa amalga oshsin xola. Sizni yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum amma. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'lib yuring. Nevaralaringiz bilan o'ynab kulib yuring. Pochcham bilan baxtli bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman. Onajon, tug'ilgan kuningiz bilan baxtimizga omon bo'ling. Hech kim kasal bo'lmang. Sizni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum xolajonim. Tavallud ayyomingiz, muchal tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Oilangiz, yaqinlaringiz, farzandlaringiz, jigarlaringiz, biz jiyanlaringiz baxtiga doim sog' salomat, mana shunaqa go'zal, ochilib yuring. Sizga uzoq umr tilayman. Alloh uchun sizni juda ham yaxshi ko'raman. Mana shu hamma tabriklar siz uchun. Bugun sizni kuningiz. Eng shirin tilaklar siz uchun. Hammamiz sizni yaxshi ko'ramiz. Bilal. Tug'ilgan kuningiz bilan. Nima?